Ha, o'rtoq, beraman shu pulingni, arzimagan pul. Ey, vahm qilganingni qara, ey. Ha, beraman shu pulingni. Shuni harakatda yuribman hozir. Ish topolmayapman. Kirmagan eshigim, kirmagan teshigim qolmadi, o'rtoq, qilib beraman. Yo'q, onangni ham. Aka, aka, bolam kasal, sadaqa qiling, aka, bolam kasal. Bolangiz kasalmi? Rahmat aka, rahmat. Hozir boraman, shoshmay tur. Aka, assalomu alaykum. Bolam kasal edi. Yordam qiling ozgina. Jonga ham tegding, bolang kasal bo'lsa, bor больница ga olib bor. Ya, har doim shunaqa bo'ladi. Omad vashlik kelmaydi menga. Aka, bolangiz kasalmidi? Pulga muhtojmisiz? Bolam? Ha, aka, bolam kasal, doktorga olib borolmayapti.